بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله والصلاة والسلام على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين السلام عليكم hurmatli muxlislar. Darhaqiqat mana O'zbekiston Respublikasi Vazirlar Mahkamasi huzuridagi Imom Buxoriy xalqaro ilmiy tadqiqot markazi mana shu ochilganidan boshlab o'sha 2017-yil va keyingi yillarda juda katta bir ilmiy faoliyatlarini olib boryaptilar. Albatta bu markaz tomonidan, markaz olimlari, tadqiqotchilari tomonidan hozirgi kunda ko'plab bobolarimiz, ajdodlarimizning merosi o'rganib, kitobxonlarga taqdim qilinmoqda. Haqiqatan ham ko'plab bobolarimiz, ajdodlarimizning asarlari hozirgi kunda xorijda ko'plab kutubxonalarda saqlanayotganligi, qolaversa mana O'zbekiston musulmonlar idorasi o'zida ham yuz minglab qo'lyozmalar, tosh bosmalar, ajdodlarimizning merosi saqlanayotganligini hammamiz yaxshi bilamiz. Bularni o'rganish uchun mana Imom Buxoriy xalqaro markazi ko'plab olimlari, tadqiqotchilari uni tarjima qilib, ularni o'rganib faoliyat olib boryaptilar. Mana bugungi 24-yil mana Ramazon oyi hammamizga muborak bo'lsa, mana Ramazon oyi juda ham chiroyli ko'tarinki ruhda o'tdi. Davlatimiz rahbarini ham aynan mana shu Ramazon oyi munosabati bo'yicha tabrigini ham eshitdik. Unda butun mo'min musulmonlar xursand bo'ldilar yurtimizda. Aynan mana shu oyda ko'plab ishlar amalga oshirildi. Mana bugungi mana shu Imom Buxoriy xalqaro markazi olimlari tomonidan tarjima qilingan bobomiz Imom Buxoriy rahmatullohi alayhining Birrul Validayn, ya'ni ota-onaga yaxshilik qilish nomli kitobi tarjima qilib mana kitobxonlarga yetkazilyapti. Bu uchun albatta markaz xodimlarini, barcha rahbarlarini muborakbod etamiz. Qolaversa bu xalqimizga Ramazonning eng chiroyli tuhfasi bo'ldi desek xato bo'lmaydi. Albatta bobomiz Imom Buxoriy rahmatullohi alayhining 24 ga yaqin asarlari borligini hammamiz yaxshi bilamiz. Ko'plari bizgacha yetib kelmaganligi, faqat nomigina ma'lum ekanligini ko'p kitobxonlarimiz yaxshi biladi va mana bu kitob ham yurtimizga yaqin-yaqinlarda yetib kelib, mana hozir tadqiq etilib, o'rganilib, tarjima qilinganligini guvohi bo'lyapmiz. Bu ham aynan yurtimizda keyingi paytlarda barcha sohalarda bo'lgani kabi diniy ma'rifiy sohada olib borilayotgan islohotlarning bir namunasi, bir yutug'i desak xato bo'lmaydi. Hammamizga ma'lumki, mamlakatimizning qomusi, konstitutsiyamizning ham 77, 78, 79, 80-chi moddalarida ham o'sha ota-ona munosabatlari, ota-onalar farzandlarini ulg'ayguniga qadar ta'lim tarbiya berib, ularga yaxshi bir tarbiya berishligi ularning burchi, majburiyati ekanligi belgilab qo'yilgan bo'lsa, o'z navbatida konstitutsiyamizning 80-chi moddasida o'sha voyaga yetgan mehnatga layoqatli har bir farzand o'z ota-onasiga g'amxo'rlik qilishga majburdir deb yozib qo'yilgan. Mana shu bobomizning Birrul Validayn, ya'ni ota-onaga yaxshilik qilish degan asarlarida ham aynan o'sha yosh avlod, hozirgi bugungi kundagi yosh avlod ota-onasini barchaga yaxshilik qilishdi. Nafaqat ota-onaga, balki o'zidan katta bo'lganlar, umuman insonga yaxshilik qilish haqida gap ketadi. Albatta, mana shu Imom Buxoriy nomidagi Toshkent Islom instituti ham Imom Buxoriy xalqaro ilmiy tadqiqot markazi bilan doimo hamkorlikdamiz. Bizning asosiy vazifamiz kelajak yosh avlodni o'sha insoniylik, bag'ri kenglik ruhida tarbiyalash, vatanimizga mos farzand qilib, hozirgi kundagi ijtimoiy tarmoqlardagi turli buzg'unchi g'oyalarga ergashib ketmasdan, balki o'sha vatanparvar bir sog'lom bir muhitda tarbiyalanishlik uchun hissa qo'shadigan asosiy muassasa hisoblanamiz. Yana bir bor hamkorlarimiz, Imom Buxoriy xalqaro ilmiy tadqiqot markazi xodimlarini, rahbariyatini, barcha jamoasini mana shu muborak, ya'ni Ramazon kunidagi mazkur kitob bilan muborakbod etamiz. Albatta Imom Buxoriyning Birrul Validayn kitobi hamma uchun bir sovg'a bo'ldi desak xato bo'lmaydi. Yana bir bor kitob muborak bo'lsin. Ishlaringizga omad, muvaffaqiyat tilaymiz. Charchamanglar. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh.